Kechirim so'ra, kalamush. Tizzalab kechirim so'ra. Keyin tufligimni yala. Shunda kechirimingni qabul qilaman. Xo'sh? Nima? Eshitmayapman, nima deyapsan? Eshitmayapman, xo'sh? Jin ursin seni, Malina. Xohlaganingni yala. Qanday jirkanchsan? Bu yog'ini tugatib qo'yinglar. Mana senga. Qani, hammang undan nari tur. Bos? Oh, bu yerda nima qilyapsan? Endi hammang bir bo'lib bundan kechirim so'raysan. Tiz cho'kib. Uni himoya qilmoqchimisan? Chunki u men gaplashadigan qiz. Nima? Tug'ilgan kuningga eshitish moslamasi sovg'a qilaymi senga? Tiz cho'k, hoziroq. Kerak emas. Men bu pastkashlarga o'xshamayman. Bir yil men aytgan hamma narsani qilasan. Xuddi cho'rimdek. Kim?